Buni issig'ini qarangda endi, maza qilasiz-ku. Qarang, hattoki alovlar bu taraflardan ham chiqib ketyapti. Kimgadir mana bunaqa atrabon pechkalar kerak bo'lsa, narxini вообще arzon qilib qo'ydik. Katta, bundan kichkina yoki mana shu razmerda kimga qanaqasi kerak bo'lsa, bemalol ekran tagida nomerlarni qoldiryapmiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bir kunda zakazlaringni yasab, bitirib, adreslaringgacha yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 12 ta viloyatga hamda qo'shni davlatdan Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'ylab ham mana shunaqa atrabon pechkani yoki atrabon gorelkani kimga qanaqadir, nimadir kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, yetkazdirib beramiz bir zumda. Buni narxi esa atiga 400 ming so'm joyida. Доставка si esa adreslaringga qarab 50 ming, 100 ming bo'lar. Yoki boshqa turdagi ishlab chiqarish apparatlari ham faqat o'zimizda. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, do'stlar, xizmatlaringdamiz, bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etib, mana shunaqa pechka izlab yurgan do'stlarga bu videoni jo'natib qo'yib hamda bizni kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, bundan zo'r qiziq videolarni o'tkazdirib yubormaysizlar. Sog' bo'linglar.